O'zbekiston va Qirg'izistonni bog'lab turuvchi yana bir maxfiy tunnel topildi. Xo'sh, u qay maqsadda qazilgan? Batafsil ma'lumotlarni videoda bilib olishingiz mumkin. Qirg'izistonning O'sh viloyatida mamlakatni O'zbekiston bilan bog'lovchi yana bir maxfiy tunnel aniqlandi. Bu haqda Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi xabar bergan. Qayd etilishicha, joriy yilning 4-iyun kuni O'sh viloyatining Qorasuv shahridagi turar joy qo'shimcha binosining beton qoplamasi ostidan tunnel topilgan. Tunnelning chuqurligi 17,5 metr bo'lib, unga kirish 1,8 metr, kengligi 70-80 santimetrni tashkil etadi. Umumiy uzunligi taxminan 155 metr. Eslatib o'tamiz, bundan avval Qirg'izistonning O'sh viloyati Qorasuv tumani Telman qishlog'ida mamlakatni O'zbekiston bilan bog'lovchi yerosti tunneli topilgan edi.